Kimdir savol berdi. Aytgil Muhammad. Yolg'iz sen rasulsan butkil olamga. Kimga ko'p yaxshilik aylay o'zing ayt. Ota-onamgami yoxud bolamga. Rasul javob qildi. Tingna birodar. Gapimni bir bora quloqqa ilgil. Imkon topa olsang dunyoda agar eng avval onangga yaxshilik qilgil. Shu hikmat sharhini o'yladim uzoq. Rostdan ona erur qiblai olam. Garchi barchamiz ham padarimiz biroq onadan tug'ilgan payg'ambarlar ham. Abdulla Oripov.